Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli подписчик lar. Mana bugun 20 dekabr, Jayhundamiz. Xudo xohlasa, bu videoni Ag'abek og'amiz uchun maxsus, Real Gap 90 uchun maxsus olindi. Ag'abek og'a, siz uchun bu video, xudo xohlasa, hozir mana o'zim kursdoshim, shogirdim Allayarov УЗИ apparat oldik bunga. Xudo xohlasa, Yangibozor mollarni УЗИ qiladi и sizni xizmatlar kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Qani, Allayar, boshla. O'rtoqlar, 40-45 kunligidan so'ng mollarni полный aniqlasa bo'ladi. Endi undan ham ertaroq aniqlasa bo'ladi, endi 40-45 kun bo'lsa, dim aniq bo'ladi. Qani, o'zing ma'lumot ber, Alla. Suvlari nechik, suvlari? Suvlari законный, tiniq, Tiniqmi? Bo'g'oz mol. Bunaqay go'jak. Necha oylik bo'g'oz? 4 oydan o'tgan bu. 4 oydan o'tgan, a? 5 oyga yaqin. O. Mana o'jak. Qavurg'alari. Mana deb qarasangiz, endi mana Uni yurak urib turibdi, qarang mana. Mana. Jinsini ham ko'rqana, bir vaqtlari jinsi ham ko'rinib ketadi-da. Bir vaqtlar jinsi ham ko'rinib ketadi, lekin dim aniq emas. Adashishimiz mumkin jinsini, lekin Bunaqay. bo'g'oz qismi, xudo xohlasa, точный bo'ladi. Ko'rinib turgan. Mana qavurg'alari, mana yurak ko'p urib turibdi. Mol qayerda? Bo'ldi, oling. O'rtoqlar, kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, ana shu yigitimizga, Allayarga murojaat etaverasizlar. Nomerini ayta, nomerimni. 99 271 22 96. Xudo xohlasa, nedan ham qoldiramiz buni. Описание da deymi? Описание da bor. Bo'ldi. Joningiz va molingiz omon bo'lsin.